Eng qimmat shtatlar: Kaliforniya yoki Nyu-York? Shtat bo'yicha Kaliforniya. Gavayya yoki Massachusets? Gavayya. Nyu-Jersi yoki Konnektikut? Konnektikut. Vashington yoki Kolorado? Vashington. Alaska yoki Merilend? Maryland. Oregon yoki Nyu-Hempshir? New Hampshire. Illinois yoki Virginiya? Virginia. Florida yoki Texas? Texas. Kaliforniya yoki Gavayya? Kaliforniya. Ancha muncha. Konnektikut yoki Vashington? Vashington. Merilend yoki Nyu-Hempshir? Maryland. Virginiya yoki Texas? Texas. Kaliforniya yoki Vashington? Kaliforniya. Merilend yoki Texas? Texas. Kaliforniya yoki Texas? Eng qimmat shtat Kaliforniya.